Oldingi videolarimda sizlarga aniq ma'lumot bermagan edi. Shuning uchun bu videoda fandomda nima bo'layotganini tushuntirib beraman. Shuningdek, Let Boomspeak ahmoqona ekanligini, Skibidi youtuberlar qanday ahmoqona narsalar qilayotganini va Skibidi tualetni qanday qutqarish yo'lini aytib beraman. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Speaker Boom. Sizlar yaxshilab o'rnashib oling. Men esa boshladim. Birinchi bo'lib youtuberlar va ularning ibani Let Boomspeak'idan boshlasak. Dafuqni qutqarish uchun eng ahmoqona uslub, chunki Invis kompaniyasi ideallikni yaxshi ko'radi. Agar ularni kompaniyasi haqida yomon gap gapirishsa chidab tura olishmaydi. Endi o'ylab ko'ringchi, agar ularning partnyori ular haqida yomon gap gapirishsa, ularni kompaniyasiga Gollywoodda putur yetadi va ular boshqa kompaniyalar oldida bir tiyin bo'ladi. Va bu narsani Hypajor Arimxov bilardi va ataylabda hype qilyapti. Biroz prosmotr va layklar uchun. Shu o'rinda yana bir hypechi youtuber Lavbaymayk haqida gapirib ketsam, menimcha u eng keraksiz odam. Youtuberlar aytishi bo'yicha u odamni deb Skibidi fandomidan tashqaridagi youtuberlar ham situatsiyani bilib olishar ekan va reaksiya qilar ekan. Youtuberlar rostdan iban bo'lib qolishdi. Chunki biz unga 1 million prosmotr yig'ib berdik va u bezbetlarcha yana 800 ming prosmotr so'rayapti. Avvallari boshqa youtuberlar uning videosiga reaksiya qilgandir. Ammo hozir pachda hech kim qilmayapti. Qilsa ham pizdes prosmotr olgani yo'q. Faqatgina shorts videolari rekda, uzun videolar esa yo'q. Yana youtuberlarni aytishi bo'yicha u advokat, ya'ni Lavbaymayk, Dafuq bunga maslahat berar ekan. Dasuka, qanaqa maslahat? Dafuq birovni maslahatiga zormas va u nima qilishni o'zi yaxshi biladi. Biliya, youtuberlarga hype bo'lsa bo'ldi. Avval Invizni ko'tini ochishar edi, hozir bo'lsa boshqalarga yalinishyapti. Adam Goodman esa vaqtni yo'qotmasdan kompaniyasini sotishga tayyorlayapti. Chunki bu kompaniyani Dafuq bundan katta qarzi bor. Ya'ni naqd 25 million dollar. Bu Dafuq kanalining yillik o'rtacha daromadi. Hammamiz bilamizki, Dafuq 2024-yildan beri YouTube'dan pul olmaydi. Invizlar monetizatsiyani olib qo'yishgan va filmni va'da qilishgan. Ammo haligacha filmdan darak yo'q. Film umuman chiqmaydi ham. Chunki aytganimdek, kompaniya sotiladi va sotib olgan odam bu pullarni Dafuq to'laydi. Ammo bunday mashinnik kompaniyani hech kim sotib olmaydi deb o'ylayman. Chunki salpal situatsiyani tushungan odam olmaydi. Agarda hech kim sotib olmasa, Dafuq Invizni sudga beradi va berilgan pulni talab qilib oladi. Endi esa menimcha Skibidi toiletini qanday qutqarish mumkinligini aytaman. Yaqinda Dafuq Boom Twitterda post qoldirdi. U Backrooms filmi katta ekranga chiqqanidan juda xursandligini aytdi. Shu bilan birga Invizlarga ham biroz tekkizib ketdi. Ammo bu postning asl ma'nosi boshqa. Dafuq Boom Skibidi toilet franshizasini Backrooms filmini chiqargan A24 kompaniyasi sotib olishini xohlayapti. Chunki A24 kompaniyasi internetda boshlangan loyihalarni yaxshi tushunadi. Eng muhimi, ularda bunday franshizani sotib olish uchun yetarli mablag' bor. Shuning uchun Dafuq Boom bu post orqali fanatlarga ishora qoldirgan. Ammo ahmoq youtuberlar shuni bilib turib ham qandaydir advokatga yopishib olishgan. Hamma muammoni u hal qiladi deb o'ylashyapti. Xullas, Skibidi toiletini qutqarishning eng yaxshi yo'li uni kuchli kompaniya sotib olishi. Ko'pchilikka bu muammolar qiziq bo'lmay qoldi va fanatlar 80-epizodni xohlashyapti. Tabriklayman do'stlar, xushxabar bor. Invizlar shuncha muammoga qaramay epizodni chiqarishga tayyorlanishyapti. Ular Instagram va TikTokka 3 ta yangi video joylashdi. Birinchisi shunchaki 78-epizodga edi. Ikkinchisi Speakerman Titan bilan hazil. Uchinchisi Speakermenlar haqida edi. Bu videolarni hammasi Speakermenlar bilan bog'liq. Va xulosa shuki, ular yaqinda 80-epizodni chiqarishadi. Agar rostdan ham Skibidi toiletini qutqarishni xohlasangiz, hech narsa qilmang. Shunchaki kuting. Shunda sevimli serialingiz yana qaytib kelishi mumkin. Hozir Lavbaymayk ham, Let Boomspeak ham umuman kerak emas. Istasangiz shunchaki Bring Boombek hashtagini tarqatishingiz mumkin. Agar biroz sabr qilsak, ikkita ehtimol bor. Birinchisi, yangi kompaniya Invizni sotib oladi. Ikkinchisi esa, agar bu bo'lmasa, kelajakda Dafuq Boom Invizni sudga berib, o'z haqqini talab qiladi va hatto ularni bankrot ham qilishi mumkin. Shu sababli hozir eng to'g'ri yo'l shoshilmasdan kutish. Umid qilamanki, bu videodan kerakli ma'lumotni bilib oldingiz. Shu va shunga o'xshash ma'lumotlarni Telegram kanalimga tashlab turibman. Kanalga obuna bo'lsangiz va ko'proq odam ko'rishi uchun like bossangiz juda xursand bo'lar edim. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.